shunig uchun alloh taolo qiyomat kuni aytadiki kim kim uchun nima uchun amal qilgan bo'lsa o'shanga borsin men uchun qilgan manga kelsini olloh uchun qilayotganingizni alomati nima siz ollohni omonatini yetkazyapsiz siz bo'ldi sizni vazifangiz tugadi natija bilan ishingiz bo'lmaydi odam sizga muxlis bo'ldi bo'lmadi ishingiz iş, bo'lmaydi bilan muxlis bo'lsa ham bo'lmasa ham vazifani bajarasiz xolos bo'ldi sizdan ko'ra boshqasi yaxshi bajarsa xursand bo'lasiz chunki siz ollohga xizmat ki qilayotgundingiz siz qilmoqchi bo'lgan xizmatni birov qilibdi allohni diniga istayotgan yaxshiligingiz hosil bo'libdi xursand bo'lib ketasizda shunda yuqorida aytgan misolimizga o'xshab mana bu xolislikni belgisi bo'ladi agar shunday bo'lmasa kishi tavbani yangilash kerak niyatni yangilash kerak qaytadan amal boshlash kerak oldingi amaliga istig'for aytish kerak xolos savob kutish qiyin narsa chunki ollohdan boshqa uchun qilingan amal keyin ixlosli amalga aylanmaydi odi betorat o'qilgan namoz keyin torat qilsangiz tolati namoz be bo'lganda be betorat o'qigan namozingizi peshin betorat o'qib qo'ydingiz keyin torat qildingiz asrga peshin toratli bo'lib qolmaydi ado bo'lgan bo'lmaydi bo'ldi uni ketdi uni raqami o'tgan bo'ldi illo o'sha oxirat amal bilan dunyoni istab qo'yganimga tavba qilib shuni gunohi kechirilib qolsa katta gap u amalga ajr olish emas allohdan so'rasam tavba qilsam qabul qilsa ajab emas beradi fazlidan fazlidan ammo vada emas ammo tavba qilib allohdan kechirim so'rasam oxirat amallarim bilan amali bilan dunyoni istab qo'yganimni gunohlarini şey kechirsa katta gap u amallarga ajr hosil qilish emas o'sha amalni dunyo uchun qilganimni kechirib kechirsa agar katta gap fazlidandir agar unga ham ajr bersa umid qilsa bo'ladi tavba sahih bo'lsa agar buni man olmaymiz qaytib berilmaydi deb lekin va'da qilinmaydi asli qoida bo'yicha uchgan bo'ladi bo'ldi chunki ollohni fazli keng o'zimizni xatoyimiz nuqsonimiz ko'pligidan o'zimizga yo'lni toratilgimiz kelmaydi ollohni fazlidan umid qilib o'shani ham iloyim parvardigor tavba qildimu o'zing uchun bo'lgan amallar qatoriga qo'shgin deb yig'laymizda xolos